Eslatma uchun, hayotda hasad degan bitta tuyg'u bor. Manzilsiz yo'llarda tashlab ketadi. Umr tugaganda bitta uyqu bor. Uni nomi o'lim deya ataladi. Odamlar yelkasida farishtalar bor. Savob gunohlarni yozib turadi. Lavhul mahfuzda yozilgan nomai amol bor. U o'ng yoki chap tarafdan uzatiladi. Oxirat deb atalmish kelajak kun bor. U kunda qo'l oyoqdan tilga kiradi. Qilgan barcha amallar bir-bir o'lchanib, eng haqqoniy oliy hukm ijro bo'ladi. Bu so'zlar faqatgina eslatma uchun, tavba qabul bo'lmaydi aynan o'sha kun. Qadamlarni o'ylab tashlamoq darkor. Sinovli dunyo insonga berilgan bir bor.